Xabaringiz bor, o'tgan yilning oxirida ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning nabirasi Maryam Tillayevaning sobiq eri Amiran Sardarov bilan nomaqbul surati tarqalgandi. Tillayevaning na O'zbekiston madaniyatiga va na bobosi shaniga to'g'ri kelmaydigan ushbu surat tarmoqda anchagina muhokama qilindi. Maryam Tillayeva surat qanday tarqalganiga izoh berdi. Amerika'da mening huquqlarimni himoya qiladigan qonun bor. Men bu kabi suratni hech qachon joylashtirmagan bo'lardim. Bunga rozilik bermasdim. Ammo doim siz bir-biriga bog'liq munosabatlarda va har kunlik manipulyatsiya ostida bo'lsangiz, bu insonni sevgisini yo'qotib qo'ymaslik uchun har narsaga tayyor bo'lasiz. U esa bu o'yinni 35 yoshda ongli ravishda o'ynadi. Amiran menga ijtimoiy tarmoqlarda shunday ishlanadi deb aytdi. Men hech narsani tushunmasdim, biroq men uni qo'llab-quvvatlashim kerak edi. U hammasini biz uchun qilayotganini aytdi. Men yig'ladim. Hozir o'sha ishni o'ylasam afsuslanaman. Uning postidan keyin menga nisbatan nafrat kuchaydi. Meni fohisha deb atashdi, o'lim tilashdi, tahdid qilishdi. Bu rasmni O'zbekiston ham ko'rdi. U mening qarindoshlarimga, buvimga ko'rsatishdi. Ushbu qilmishimdan keyin uni tushunmay qoldim, ammo qattiq sevardim. Uni qo'llab-quvvatladim va bu orqali o'zimga yomon qildim. Oilam, onam, otam, ukam, singlim, bobom va buvim va xalqim oldida uyatda qoldim. Menga bolalikdan kamtar bo'lishni o'rgatishgan. Men Amiranni tanlashda davom etdim. O'shanda mening miyamga nima bo'lganini tushunmayman. O'sha vaqtda u ota-onam bilan munosabatlarimizni butunlay buzdi. U o'zining xohlagan narsasiga erishdi. Oilam va do'stlarimdan uzoqlashtirdi. Men bo'lsa qattiq depressiyaga tushgandim va nima bo'layotganini tushunmasdim, deydi Tillayeva.